Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimizda husnixat darsimizdan bugun harflar qo'shilib so'z yasalishini o'rganamiz. Va biratolasi harakatlarni ham qo'yish o'rganamiz. Ana harakatlarni ham qo'ydik. Endi o'qib tarjima qilamiz. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin. Ilmni talab qilmoqlik farzdir har bir musulmon erkak kishiga va muslima ayolga. Mana shuni yonma-yon daftarga yozib, oxirigacha to'ldiramiz.